Assalomu alaykum do'stlar. Bog'dod olchinda yana bir obyektimizni o'tkazganmiz. Ko'rib baho beringlar, videoning oxirida necha kvadrat chiqdi, qanchadan qilib berdik va nima ishlar qilib berganimizni ko'rsataman. Darvozaxonani ko'rishlar mumkin. Juda ham bir skromniy holatda darvozaxonani qizdirib berganmiz. Ortiqcha ranglar yo'q, oq va mokri rangda. Do'stlar, ko'pchilik so'rashadi. Qora bo'lsa kerak u deyshadi. Qora emas, mokri asfalt rang. Qoraga o'xshaydi. Qora deb turganlar, mokri asfalt rang. Mokri asfalt rang bilan oq rangdagi tunikadan qilib berganmiz. Bu tarafda kazaroklari bor. E'tibor beray turgan bo'lsangiz, palasasini orqa tarafi 3 cm pastda osilib turibdi. Xo'p, mana bu tarafdan darvozaxonaning xorlarini, apshpiyasini ko'rishingiz mumkin. Figurasi juda ham skromniy, rasxoti unaqa katta chiqib ketmaydi. Ko'pchilik aytadi, bu oddiyroq figura ekan deb. Oddiyroq figura bo'lsa ham, rasxot katta chiqmaydi va eskirmaydigan figura. 5-6 yildan keyin ko'rsangiz ham, tillarini ko'p aralashtirib qilgan ishlarimizdan ko'ra bular ko'proq odamga ma'qul keladi. Uzoq muddatlardan keyin ham. Bu tarafda devorni ustiga qilib berganmiz tomini. Bu narigi tarafi ham, bu tarafi ham xuddi mana shunaqa holatda tunika fonini qilib berganmiz. Do'stlar, tunika fonimiz kvadrati 350 kvadrat atrofida tunika fonining o'zi, tarnovlari 150 metr tarnov, 60 metrga yaqin suv turbalarini tushirib berganmiz. Mana shular bilan bo'lib turib 57 million so'm atrofida bitqizdirib berganmiz. Endi mana shu joyni o'zi shunchaga tushdim deysizlar mumkin. Bu joyni o'zi emas, darvozaxona bo'lsa, devor taylari o'stirma kazroklar va bu orqa tarafda, ya'ni oshxona tarafi bor, tandirxona tarafi, bu tarafda kazroklarni, suv turbalarini, tarnovlarini qilib beramiz. Endi esa tashqariga chiqamiz. Tashqari tarafdan ham ko'rgandan keyin hamma shu joyga shuncha pul ketishi mumkin desadan kerak. Agar videoda qanaqadir joyini ko'rsatmasdan yoki aytmasdan ketayotgan bo'lsam, kommentariyda yozib qoldiringlar. Keyingi safari video roliklarimizda, xudo xolisa, aytishga harakat qilaman. Ana bu tarafni ko'rishingiz mumkin. Bu tarafda ham kazroklari bor. Devordagi qo'shni tarafga ham aylanib o'tgan. Suv turbalarini tashqari tarafda ham tushirib berganmiz. Mana endi ko'rib o'tishingiz mumkin. 57 million so'mga qilib berganmiz. Narxi esa 130 000 so'm qilib berganmiz. Tunikasini profilga qilib berganmiz. Reka ishlatganimiz yo'q. Profilga qilib, xudosi mana shunaqa chiroyli qilib bitqizib berdik. Xo'p, uydagisini o'zi faqatgina obyektini berishgan. Boshqa hamma narsasini samolyot kelilarigacha o'zimiz olib kelib qo'yib berganmiz. Yana aytib o'tay, ko'pchilik so'rashadi, mana bunaqa LED lampalar bor. E'tibor berib turgan bo'lsalaring. Mana shu LED lampalarni faqat biz ustanovkasini qilib beramiz. Elektrik tunikaga, tunikani qaychisi bilan kesib o'tirmasin. Bizga osonroq elektrik simini tashlab tayyor qo'ygan bo'lsa shunda ham o'zimiz ulab ustidagi LED lampalarni o'rnatib berib ketamiz. Mana do'stlar, menimcha to'liq ma'lumot berdim. Endi esa tunika fon qizmoqchi bo'lganlar qayerlargacha borib qilaverasizlar deb savol berishadi. Biz do'stlar O'zbekiston bo'yicha borib ishlayveramiz. Telefon raqamlar ekranda yoki opisaniyaga qo'yib qo'yaman. Sizlarga mana shunaqa darvozaxonaga yoki kazoroklarga figuralar kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni katalog kerak bo'ladigan bo'lsa, opisaniyani yoki kommentariyani ko'ringlar. Asosan kommentariyani ko'ringlar, kommentariyaga qo'yib qo'ygan bo'lamiz. Xohlagan joyingizda suratlari bor. Darvozaxonaniki deysizmi? Anaqa o'stirma kazoroklardiki deysizmi? Xohlasangiz anaqa ustunlarni qilganlarimiz ham bor. Xudo xolisa bu ustunini ham o'ylab ko'ramiz, agar bo'ladigan bo'lsa qilib beramiz. Mana shunaqa ustunlarga qilgan rasmlarimiz ham eng kamida 500 tadan rasm qo'yib qo'yganmiz. Kommentariyaga o'tib turib, tunikafon darvozaxona deganini ustiga bossalang, ya'ni tunikafon darvozaxona linkini ustiga bosadigan bo'lsalang, faqatgina tunikafon darvozaxonasini rasmlarini qo'yib qo'ygan kanalimizga o'tib, faqat darvozaxonaning o'zini rasmini ko'rasizlar. Chunki darvozaxona bilan o'stirma kazroklarnikini yoki ustunlarnikini aralashtirib yuboradigan bo'lsak, tanlashga ozgina qiynalib qolishadi. Kazroklarniki kerak bo'ladigan bo'lsa, darvozaxonanikini ochib qo'yishadi. Darvozaxona kerak bo'ladigan bo'lsa, kazroklarnikini ochib qo'yishadi. Shuning uchun ajratib qo'yganmiz. Ustunga kerak bo'ladigan bo'lsa, alohida ustun uchun 400-500 taga yaqin rasm joylaganmiz. O'stirma kazroklar uchun 400-500 taga yaqin rasm joylaganmiz. Do'koningiz bo'ladigan bo'lsa, do'konlar uchun alohida figurada qilingan do'kon dishlarini qo'yib qo'yganmiz. Shuning uchun kommentariyadagi link orqali o'tib, o'zingizga yoqqan tanlab bizga jo'natadigan bo'lsangiz,
Sizni darvozaxonangiz yoki o'stirma tazyiq do'koningiz uchun qancha tunuka pul mahsuloti ketishini, qancha pulga bitishini xomchut holatida hisoblab berishimiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan uchrashali bo'ldi. Kamchiligimizni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar, keyingi roliklarda to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'ling.